Qizlarjonlar, Lanidan bizga новинка modelimiz. Размер lari 75, 80, 85, 90, 95 D чашка da. Bizga bular новинка bo'lib keldi. Xuddi shuni трусик chalari ham bor. Ichki taraflari ХБ, qizlarjonlar. Леска lar shunaqa baquvvat, yonboshlari korsetligi нормально ishlangan, qizlarjonlar. И Lanidan hamma sevadigan modelimiz, shuni mana bu modelimiz повтор keldi C чашка da. V variant повтор keldi C чашка da, qizlar. Endi piton oxirgi trendda bo'lgan modelimiz, без поролон, ko'krak rosa ham yaxshi yig'ib beradi. F чашка da, qizlarjonlar. Пол поролон lanilarimiz D чашка da, тигровка цвет lari, pudra цвет lari, бежевый цвет lari kelgan. Eng ходовой bo'lgan поролон variantimizdan qora цвет i, qizlar, D чашка da kelgan. Xo'p, keyingi modelimiz поролон variant lanida C чашка da. Xo'p, V dan C чашка oq, qizlar. Oldi ipli variantimiz C чашка da. Bu modelimiz ham C чашка da. Xo'p, bu modelimiz, qizlarjonlar, F чашка da. Mana bu modelimiz E чашка da, qizlarjonlar.